Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Allstage kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Janubiy Koreyalik yetakchi smartfonsiz shu yil mayning o'rtasida Galaxy A21s rusumli o'rta narxli modelini taqdim etgan edi. Biz esa ushbu smartfonning texnik xususiyatlari va tafsilotlari haqida videolar chiqarganmiz. Samsung shu paytgacha bu smartfonning tezkor xotirasi 3, 4 va 6 GB'lik, doimiy xotirasi esa 32 va 64 GB'lik variantlarda sotib kelayotgan edi. Kompaniya endi uning yangicha konfiguratsiyada 6128 GB'lik tezkor xotirali variantini ham chiqardi. Ichki xotirasi hajmi bo'yicha yaxshilangan Samsung Galaxy A21s birinchi bo'lib Hindistonda 240 AQSh dollariga teng narxda sotila boshlaydi. Keyinchalik uning boshqa mamlakatlar bozorlariga ham chiqishi kutilmoqda. Ta'kidlash kerakki, Galaxy A21s modeli dunyo bo'yicha ommalashgan va bu borada reytinglarga ham kirgan. AnTuTu Benchmark jamoasi eng qudratli Android smartfonlarning yangi global reytingini taqdim etdi. Uni tuzishda mazkur servisda sentyabr oyi davomida kamida 1000 ta tekshirib ko'rilgan modellarning eng yuqori ko'rsatkichlariga asos silib olingan. Vivo kompaniyasi 17 avgust kuni o'zining o'yindop modellarga moslashgan brend ostida 2 ta 2U5 Pro hamda 2U5 Gamer telefonlarini taqdim etgan edi. 2U brendining ushbu ikkita modeli kutilmaganda bu gal eng nomdor kompaniyalarning flagmanlarini ham yengib o'tishdi. Tegishlicha 663752 ball bilan birinchi va 662165 bilan ikkinchi o'rinlar. Yana ham hayratlanarli jihati, bu qurilmalar eng zo'r chipset bazasida emas, balki undan bitta oldingi Qualcomm Snapdragon 865 protsessor asosida ishlab chiqilgan. Kuchli uchlikni Xiaomi korporatsiyasining super flagmani Mi 10 Extreme Commemorative Edition modeli egallagan. Xitoycha Apple o'zining 10 yillik yubileyida taqdim etgan ushbu telefonning global versiyasi Xiaomi Mi 10 Ultra deb nomlangan bo'lib, bu haqdagi video ham kanalimizda bor. Reytingdagi dastlabki 4 ta o'rinni ham Snapdragon 865 chipli smartfonlar egallagan bo'lsa, Qualcomm kompaniyasining undan ham zo'r Snapdragon 865 Plus protsessori bazasidagi modellar faqat 5-chi va 6-chi o'rinlarnigina egallagan. Ya'ni Lenovo kompaniyasi 22-chi yilda chiqargan Lenovo Legion Duel modeli 5-chi pog'onada. Asus kompaniyasi o'sha kuni taqdim etgan eng zo'r o'yindop smartfon Asus ROG Phone 3 modeli esa 6-chi o'rinda egallagan. Hayron qolarli yana bir jihat, ayni shu flagman avgust oyi global reytingida yetakchi bo'lgan edi. Eng qudratli smartfonlar o'ntaligiga keyingi o'rinlarni yana Snapdragon 865 chipli Black Shark 3S, Oppo Find X2 Pro, Oppo Find X2 hamda Xiaomi Mi 10 Pro smartfonlari kirgan. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.